Alfonso, qanaqa tanishgansizlar? Men bog'da turganimda Paola meni oldimga Ferrari'da keldi. U juda ham chiroyli edi. Ayniqsa quyosh tushganda yarqirab turardi. Uni to'rtta baloni salonlari qizil setkadan to'qilgan. Ko'sha edi. Paola esa uning ichida o'tirar edi. U ko'rinmasdi. Ko'rinish uchun sekin oynani ochdi. Oynani ochganda esa uning Hay aqlanam qo'yib sinchiydi. Turq turar edi. Nima qilay bu turq Ferrari'ning ichida edi.